Şimdi kasbimiz şunaqa, dünya kezib yuramız, gastrol safarlarda. Şunda endi o'tda bir qandaydir klinikaga kirib, konsultatsiya olamiz. Qayerlarda yurgan ekanmiz? O'zimizni Toshkentimizda Aesthetic Lab degan klinika bor ekan. Qanday yaxshi, mutaxassislar qanaqangi, juda ham mehmondo'st, juda ham yaxshi qabul qilishadi. Keyin endi asosiy masalalarda o'sha qandaydir muammolar bo'lsa, hammasini shunda yechimi shu yerda ekan. Mana masalan, men ham keldim, qani sochlarim ahvoli qanaqa ekan. Endi nima deydi, tomoshabinlarimizni, muxlislarimizni oldida endi yaxshiroq ko'rinishga harakat qilamiz. Soch qanaqa ahvolda ekan yoki yuzimiz qanaqa ahvolda ekan. Endi nima deydi, yoshimiz mana 30'dan oştik. Şunun için ilacı barınca şu muhlislerimizi, tomoshabinlarimizni xushnud qilish uchun şimdi o'zimizga qarab mana yuribmiz. Hamma narsa, bu hamma narsalarning yechimi Aesthetic Lab degan klinikada ekan. Shuning uchun kelinglar.